Assalomu alaykum, qadrbaland qadrdonlar, foydali maslahatlar kanalining aziz muxlislari. Kuchli yo'talga davo savzi. Kuchli yo'taldan qisqa vaqt ichida qutulishda tabiatning ushbu ajoyib ne'mati yaxshi yordam beradi. Buning uchun bir necha dona o'rtacha kattalikdagi sabzini qirg'ichdan o'tkazib, siqib sharbatini tokadan o'tkazib olamiz. So'ng teng miqdorda suv bilan aralashtirib, 2 choy qoshiq toza asal qo'shamiz. Ushbu shifobaxsh vositani 1 osh qoshiqdan kuniga 5 mahal ovqatdan yarim soat oldin iste'mol qilish lozim bo'ladi. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.